siz agar buni 90 mingga topadigan bo'lsangiz, prom aytsiz, 90 ming rubl. Men sizga 89 mingga beraman. Serial boshlanganda bo'ladi-yu. Dedim. Davlat. Amelaga assalomu alaykum. Bunaqasi bo'lmagan, qaranglar. Umrimda birinchi marotaba ishlayapman. Nimaga arzon sotyapsan deb sport ketyapti. Klient kelganda nimaga arzon sotyapsan? Aslida arzon, nimaga arzon degan savol bo'lganda boshqacha bo'lar, nimaga arzon sotyapsan degan savol edi. Qarochi, akalar, iPhone 15 Pro Max bor-u. Siz agar buni 90 mingga topadigan bo'lsangiz, Pro Max 90 ming rubl. Men sizga 89 mingga beraman. Hozir bizlarda buni narxi 103900 rubl. Mana keling, garantiyasi 1 yil. 103900 rubldan mana vitrinamizda turibdi. 103900 rubl. Agar siz buni 103900 rubl topadigan bo'lsangiz, garantiyasi 1 yil bizningkini, bizanikini 1 yil garantiyasi bu iPhone'larimizdan. Agar siz shuni shu narxga topadigan bo'lsangiz, 1000 rubl bonusingiz bor. Chunki zavoddan Abu Saxiga degan joy bor. Birinchi qo'l, birinchi qo'l. Xullasi, akalar, любой telefonimizda bonus bor. Sizlar bizlardan arzon joyini topsanglar, bizda bonus bor. Garantiya 1 yil. Bemo, любой joy, любой nokta tekshirib olsangiz bo'ladi. Telefon 100% javob. Yaqinda 10 yil bo'ladi ochilganligi. Haliyam sammeniya bordi odamlarda, voy. Kelib bitta bugun nima dedi? Nimaga arzon sotyapsan dedi. Aka dedim, nimaga arzon degan savol bersang, javob beraman dedim. Nimaga arzon sotyapsan? Arzon sotmasam kelmaysiz-ku aka deb. Sekin tushuntirib olaverdim akamizga. Akalar pulni begona qilmaymiz, Abu Saqiddan uzoqlashmanglar, like bosib, podelitsiya qilib, poddeshka deb bo'lamiz. Ad dushi. Bu Saqi kuzatuvchilari, mana bugun sinimizga 2ta 15 Pro Max qilib beryapmiz. Bizadan oldin 13 Pro Max olgandilar, 13 Pro Max'lari mana. Buni ham o'zlarida qoldi, trading qilmadi. Suv to'kilib ketdi telefonlarning terasiga, natural svetidan oldik. 2ta blok ishlab berdi originalidan. Hozir yuziga stiklar qo'yamiz. Bu telefonlarni ochib, aktiv qilib olsalar. Narxa 102900 rubl bugungi chislo bilan kurs tushyapti. Sizlar bu videoni ko'rganingizda balki telefon narxi 90 ming yoki 99 ming bo'lishi mumkin. Dollarga hisoblaganimizda bugun 102900 rubldan beramiz. Bemalol Abu Saxiyga kelsangiz bo'ladi. O, yo'q-ku. Pulni begona qilmanglar.